Assalomu alaykum, Xorazm opa. Xudo xohlasa, bunda Varim qovuz котёл imiz keldi. Вообще sharmanda bo'lyapti. Qo'shko'pirdan keldim bu. Qo'shko'pir firmada nereden geldi? Onda aerofil котёл imiz. Bu ham полный очистка ga keldi. Ichlaridan kip bo'lyapti. Zirno клапан atgan. Bunda Xudo xohlasa, ikkinchi котёл уже aerofilni сборка etib turibmiz. Taxlab полный теплообменник dan, по-моему, bu yerda narsa bor ishi. Полный очистка etib, taxlanib, tayyorlatib, ignitor bolalar сборка etib, полный sharmanda. Shunday xizmatlar bo'lsa, ekranda telefon nomerlarini qoldiramiz. Unda Viessmann котёл imizni проверка ga qo'yibmiz. O'zi to'xtab turibdi, o'chib, qizib.